Murojaat uchun o'zim shaxsiy nomerimni qoldirib o'taman: 983 0033. WhatsApp nomerim bor, ekrandagi chiqdi. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Nimaga reklamalaringiz bo'lsa, qo'limizdan kelgancha xizmat qilib beramiz, azizlar. Alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari hamda barcha aka opa singillarimiz, xush kelibsiz kanalimga. Men sizlar bilan Sirojiddin. Assalomu alaykum, do'stoni aziz, xush omadid ба канали ман Обзор TV. Дӯстони азиз, мо имрӯз ҷумъабозори Қабадиён, молбозори Қабадиён, дӯстони азиз, 28 martda qaror dorim, do'stlar aziz. Azar bugun mana 28 ro'zai sharif, Ramazonni 28 kunida съёмка qilyapmiz, azizlar. Hammalaringizga Alloh taolo kuch quvvat bersin, omadlaringizni bersin. Faqat qani bitta layk bosib qo'yamiz. Qani ketdik unda, hozir qo'limizdan kelgancha mayda mol, katta mollarni sizlarga tushuntirib o'tamiz. Azizlar, do'stlar aziz, я лайк зер do'stlar aziz, мо имрӯз молбозори Қабадиёнда қарор дорем. Рӯзаи шариф Рамазон 28 рӯзи шай, дӯстони азиз. Ҳаматонда сарбаланд, хонаобод, доим тамошои тӯй шавад. Марҳамат, ҳозир шумо додasi маълумот. Ҳаминҷа сар мекунем. Mana якум гусала, буқача, ҳамаша сар мекунем. Азар shundan boshlab ketamiz. Nechi pul bo'ldi, aka, bu? 6000 somon bozor narxi qildimi? Qancha? 5500 somon bozor narxi. 6000 somon dersiz, 5500 somon bozor savdo qiladi ekan, na xarida. Xo'p, assalomu alaykum. Qandaysiz, брат? Nechi pul bo'lyaptilar? Ikkovini 8,5. Bu qachonmi ikkovi ham? Ikkovini G'unojin. G'unojin. Ikkovini 8500 somon ekan. 8500 somonda har dushanba aytilmagan. Bozor qancha so'rayapti? 7600. 7600 so'm, як joyga pursiz desam dutasham. 7600 so'm so'rabdi. Xo'p, mana. Ish shansmi, aka, ish? Ha, shu ikkisi 6000 deyapti. Bunisi ham 6000 so'm ekan. 6000 so'm har dish kutasiz. Xo'p, мегзарем taraf. Bu. Aka, bu qancha bo'lyapti bu? 5000. 5000 somonda. 5000 so'm kutasiz. Bozor savdo qildimi bu? Bozor har xil, то чёрный bor. 4500 somon bozor savdo qilsamiga. 4,5 ga sotsa. Qancha bo'ldi, aka, bu g'unojin? 6000 somon. Bozor savdo kaday? Pursida istamagan, o'li naxar degan кас, lekin pursida istamagan. 6000 somon. Xo'p, мегзарам. Чанд сум шидест, aka, yo'q? Якташа ами калонша? Ҳар душа. 13 000 сомон да надодам меган ин ҳар душа, дӯстон азиз. Худтон чанд сум кутест, ака? 15 000 да метавонад ҳар душа, дуташа. 15 000 кутесиз. Xo'p. Mana Nasir akamiz oldiga keldik. Mana qaytam komissiyasi bilan. Assalomu alaykum. To'g'rimisiz? Assalomu alaykum. Nechi pul bo'lyapti bu g'unajin? 7 deyapmiz. 7000 somon, 7000 somon desasiz. Bozor savdo qildimi? 6500 somon pursi demagansiz. 6,5 somon so'rabdi. Zo'rmi, aka, boshqa? Ishlaringizga omad. Salom deb qo'ying, qani. Чанд сум ishdasa, tag'a, yo'q? Чанд сум? Har dushi ajoyib 15 000. 11 000 chiqadi. Mana 11 000 somon yakam kadas надодам ekan. Dutasha. Baxtiyor aka. Bu qancha чанд сум, aka? 8500 somon. Mana 8500 somon desa 8,5 ming somon ekan. Bozor 73 berasiz. Mana Nechi? 7300 ga savdo bo'lyapti. Savdo qilsa, 7080 so'm bozor qilsa esa. 73. Ha, million tartibli. Xo'p, buni tamom. Lekin xunojinlar juda ham ko'p chiqqan ekan. Ush. Nechi puldan bo'lyapti, tog'a, bular? Mayli, turasa ham kalamekin. Mana shu radias Час. 80 Mana 8500 so'm ekan, 8,5 so'm ekan. Kirishani ko'rdingizmi? Buchi? Surat 8 qilyapti. 8000 so'm yo'q. Shuncha Mana güzel. suratdan birozga tushiring. Qaysi? Mana. Mana bu Ey, surat. G'alatidan. Ana. Kirishasi ijtimoiy. Jana. Xo'p, bu qachalar. Qancha bo'ldi, tog'a, bu? 8,5 ming so'm. Bu qacha bilan? O'kkizcha. 8500 so'm desa. Ana, narim ekan. Salom alaykum. Nechi bo'ldi aka? 10 ming somon. Husan 10,000 somon desasiz, bozor savdo qildimi? Qancha? 87. 8000 afsassin, bozorni savdo qilasiz. Xo'p, mana katta-katta ho'kizlarni ham olyapti. Mana bu yerda bor ekan katta ho'kiz. Nechi pul bo'ldi bu? Qancha bo'ldi aka bu? Mana uni ham chiqarib yuboraman. Kimda? Salom ayting mana musofirlar. Musofirlardan hammasiga salom. Hey, gap. Ishlariga barobar bo'lsin. Ana, молодец. Xo'p, egasi buni uchun mana buni qilolmadi. Buni so'ramadim, nechi pul deyapti? Bilmaydi ekan. Egalari yo'q. Mana shunday mollar katta-katta mol. Bu qancha ekan aka bu? Qancha bo'lyapti aka bu? 22 ming somon. 22 ming somon ekan. Bizda 2000 somon desasiz. Bozor so'radimi bir narsa? 18 ming somon bozor so'radi. 18,000 somon presidentga bozor. Qancha bo'ldi aka bu? 11 ming oladi shu video. Olindimi? Mana 11 ming somonga olinibdi akalar. 11,000 somonga xarid. Gap yo'q, молодец. Qancha bo'ldi aka bu? 22 ming somon. Biz 2000 somon desasiz. Bozorchi nechi pul qildi aka? Oy, na olmadim aka, biz 2000 somon desasiz. Obzor tibak. Na olmadim aka. Iz qanday oti nima? Shivitmi bu nima? Qaysi? Angusmi? Angus ekan. Chalish ekanda. Ha. Xo'p, mana bu tomonlarga boramiz. Uradi. Biya bilan tagi mana aka. Ey, g'inojino chansmi aka? Voy 9000 8000. 9000 somon siyosh kutasa 8000 somon iyo kutasa. Bozor savdo qadam yurora? 13000 somon har dusha qadamini tashadi. Somon bir degan. Xo'p, bu yerda mana qisir mollar bor. Qancha bo'lyapti hoji bobo? Savdo qilyapti, bo'lmayapti. Nechi pul bo'ldi tog'a bu? 18000 somon. Do'stlar, aziz 18000 somon desasiz. Bozor nechi? 11 desam, 11000 desam qadar. Ey, big'izay qisiray. Qisiray desan aziz. 11300 so'm qildi dedi. Nechi pul bo'ldi? 11000 somon. Bu qisirma bilan. 11000 so'm desam, bozor nechi pul qildi? 88 bozor qildi. 8800 so'm. 8800 so'm bozor narxiga hisoblangan. Bu bir marta tug'maganmi? Nechi pul bo'ldi aka? 12 ming deyapti. 12 ming somon deyapti hozir. 12000 somon desasiz. Bozor qancha? 10 ming qildi bozor. 10 ming somon bozor qildi. Qisirma ya, bo'zmi? Bular qisir ekan. 11000 somon bozor narxiga hisoblangan. Nechi pul bo'ldi aka bu? 14 ming deyapman. 14 ming somon. Bilg'im qisirma bu, ya bo'zmi? Qisir, qisir. Mana 14000 somon desasiz, qisirmaga desasiz. Bozor savdo qildimi? 11 qildi. 11 ming somon bozor savdo qildi. Mana akamiz egasi. Mana akalarimiz ham olib qo'yapmiz. Xo'p. Nechi pul bo'ldi aka bu? Shansim shida aka? 25 deyapti. 25 ming somon. 25000 somon desasiz. Bu Saladora. Bozor savdo qildimi bir narsa? Ha, ha. Qancha? 16,5 ming. 16,5 ming somon bozor savdo. 16,500 somon bozor savdo qildi. Bozor qirsida. Xo'p, mana endi bu yoqqa olamiz. Nechi pul bo'ldi aka bu? Qancha? 15 ming somon. 15 000 somon ekan. E chamohay. 11? 11 mo'm ekan, 15 000 somon tesiz. Bozor savdo qildimi aka shuni? Qancha? 12,5 000 somon bozor savdo qilsin. 12,5 ming somon so'rabdi. Karpatskiy Xunojon aka. Qancha bo'ldi aka bu? 15 ming somon. Nechinchi bolasi bu? Uchinchi bolasi. Sevim gusalasha 15 000 somon tasas. Sut bormi? Sut 4-5 litr suti bor. 4-5 litr sut beradi dedi buni. 4-5 litr shermeta garantiya. Bizni, ma bizni olayver, ma bir ikkovimizni olayver. Ikkovimizni. Assalomu alaykum. Чанд сум шиди? 15 gusalasha aka. 15 000 somon tasas buni. Chandim gusalashay? Sem gusala. Qacha aka. 15 000 somon sem gusalashay. Qacha qacha. Чанқа шир дора? 8 litr shir dora. 8 litr шир метавонад 15 000 somon tasas. Bozor savdo kaday gunchi? 13 000 somon bozor pirsida ekan. 13,5 ming somon bozor so'rabdi. Nechi pul bo'ldi bu? 15 ming somon. 15 000 somon tasas. Bozor so'radimi? Qancha? 11 ming somon bozor so'rabdi. Qancha suti bor aka? Ha? 2 litr suti bor ekan. Aziz, 15 000 somon. Nechi pul bo'ldi aka bu? 5 13. 13 ming somon. 18 000 somon desasiz. Bozor qancha qildi aka? Bozor 10,5 11,5 şey so'rayapti. 10,5 11,5 ming somon bozor so'rayapti. 11,5 000 somon, 10,5 000 somon bozor qilsa. Xo'p, mana polni gusalador shart girifti. Mana molni olamiz. Bu qancha bo'ldi aka? Ey aka, чанд сум шиди? 15 ming somon. 15 000 somon desasiz. Bozor so'radimi? 18 000 somon bozor narx kelsa ekan. 15 ming somon ekan, 13 ming somon bozor so'rabdi. Xo'p, ana qo'ylarga o'tamiz. Qo'ylarga o'tdik. Bu qo'ylar qancha bo'ldi aka bular? Har 25 deyapmiz, 45 deyapmiz. 4,5 ming somon. 4,5 ming somon. 4,5 000 somon desasiz. O'zi 25. 2,5 ming somonga qo'zi bor ekan mana. 2250 qilyapti bozor. Bu noyabrski, oktyabrski, avgust. Bilmayman, o'zimniki ham majizamniki deyapti. Buni 4,5 deyapman. Buni 2,5 deyapman. Deynim azar somon normal, qo'chqorcha kalon shaga даже. Necha oylik bo'lar aka bu? Bu dekabrskiy. Dekabrskiy. 23 qilyapti, bermayapti. O'zi katta qo'yib qo'yibdi uni. Молодец, savdoyingiz bersin. Xo'p, qo'y qo'zilarni qarang, katta-katta qo'zilar tamom o'zi o'rnini olib qolgan. Necha puldan bo'lyapti aka bular? 3000 dan? 2600, 226 har xil ekan. Xo'p, bular kattalarchi? 3000 somon. Buni 26 mi ular? 2600 so'm ekan buni maydasi. 2600 so'm tesasiz. Ko'rib turganlaringizdek hamma qo'ylar bor. Mana katta-katta sovliq deymiz. Aka bu qancha bo'lyapti sovliq aka? Sovliq 2800 so'm. 2800 so'm. 2800 so'm sovliq qaysi? 2800 dan aka. Xo'p, neda qo'ylar bor. Xo'p, mana bu tomondan olaylik hozir. Shu qo'zilar qancha? Mana qo'zilar yenali bo'ladimi bu? Qaysi? Qancha? Bunami enasi? Qancha bo'lyapti? 4,5 ming somon. Mana ikkachi ish 4,5 somon. O'chabachay do'stlar aziz. Bular qancha? Bular ham 4,5. 4,5 ming somon. Hammasi ena bola 4,5 somon o'chabachay. Qor javob qarang. Xo'p, bu tako чанд сум аю? 2000 somon ekan. 2000 somondan aka. Bozor pirsida ekan akaylar. Mana havda pirsida ekan. Ha, 1700 so'm bozor narxi kelsa ekan. 1700 so'm qilyapti. Bu qancha bo'ldi tog'a bu? 4000 deyman, yana bola. 4000 somon, 4000 somon kutasiz, o'cha-bachaydi. Qarashash maydonda. Bozor savdo qildimi bilan? Qancha? 32 qildi. 3200 so'm bozor savdo qilar ekan, narxi. Xo'p, yana mana katta-katta qo'chqor qo'zilar kiribdi. Qo'zilar qancha bo'ldi aka? Qo'zilar 2,5 deyapmiz. 2,5 ming somon, 2,5 somon. Bozor so'radimi bilan? Bozor 2,1 joyda 38 so'radi. Mana ikkovini bir jerga 38 so'rabdi. 3800 bozor so'rabdi ikkovini jerga. 3800 so'm, yaga qilsangiz. Do'stlar aziz, 2,5 somon ini ishi takachaymiga do'stlar aziz. Bu ish shansmi? این 2000 بزرگ اکنیم 2000 somon, bozor 1,5 somon qadasiz. Ishchi انشاءالله 2000 ish ham 2000 somon, 1,5 somon bozor savdo qilishyapti do'stlar aziz. Xo'p, mana barachalar. Qanchadan bo'lyapti barachalar aka? Mana 2200 so'm do'stlar aziz. Yuzda ekan do'ra bozor. Bozor 1900 so'm bozor pursiz aka do'stlar. И чанд моҳ aka? 4-5 moh. 4-5 moh degan. 22 dan aka 19 dan so'rayapti. Bu chi nechi pul bo'ldi bu? 2200 so'm. 2200 so'm. Bu pesas. Nechi pul aka bu? 23. 23 aka, 2300 so'm. Bu echkilarchi? 1100 so'm ekan. Bular. Chilli bor, qorni tegadi. Nelar nechi puldan bo'ldi aka bu qo'zilar? Bular aka 2300 dan, Aha. bularsi 18 dan, bularni 2000 dan qilyapti, bularni 15 dan. 1,5 ming somon bunisini so'rayapti deydi, buni 2200 so'mdan so'rayapti deydi. Zero. Ko'rib turganingizdek qo'zni syomka qilib ketaveramiz. Berdim uni. Nechi pul bo'ldi aka bu? 3,5 deyapman. 3,5 ming somon. 7,5 somon kutyapsiz do'stlar aziz. Sobir aka mollar qanday? Arzonmi, qimmatmi? Arzon mana. Shu 3,5 ming so'm olsin. Молодец. Gap yo'q. Mana qo'zi, qo'zi qancha bo'ldi? Qo'zini 2 so'm deyapmiz aka. 2000 somon mana qo'zichasi. 2000 somon kutaysa barachara. Bozor so'radimi yo'qmi shuni? Qo'zi 16, 15 so'rayapti. 2,5 somon, 1,800 bo'lsa. Bitta obzor.